Aziz muxlislar, bu mening yurtim telekanali, unda esa qonoq va samimiy omonomon dasturi davom etadi. Ana endi kutilgan mehmonimizni ham yuzda tabassum bilan, yaxshi kayfiyat bilan qarshi olish fursati yetdi. Taniqli telejurnalist, teleboshlovchi, psixolog, bizning ustozimiz, xalqimizni hurmat qilgan ijodkori Umida xonim Usmonova. Kutib olamiz. Umida opa, xush kelibsiz. Omonmisiz azizim? Omonmisiz azizim? Yashang, yashang. Sizni erta tongda ko'rganimizdan, siz studiyamizni ko'rib turganimizdan nihoyatda xursandmiz. Rahmat, mana ko'rsatuvlaringiz bilan biz katta bo'lganmiz. Rahmat. Umida opa, teleboshlovchining nomi, ya'ni ismi sharifi o'zi tayyorlagan ko'rsatuv bilan bog'lanib ketishi hammaga ham nasib etavermaydigan baxt, sharaf deb o'ylayman. Bugungi kunda boshlanmay turib, qanchadan qancha loyihalar tugab ketyapti, yopilib qolyapti. Sizni muxlislaringiz o'sha azizim ko'rsatuvi bilan qabul qilishgan, tanishgan, shu mehr berishgan, mana shu ko'rsatuvni dunyoga kelishi qanday bo'lgan? Rahmat. Haq gapni aytdingiz. Inson biror bir ishi bilan tanilsa, elni og'zida, qalbida qolsa, bu uchun sharaf. Avvalo azizim degan so'zga to'xtalsam, chiroyli so'z. Albatta. Chiroyli so'z, hammaga yoqimli so'z. Bu so'zda shunaqa bir ta'kid, shunaqa bir ma'no borki, inson aziz. Har bir inson aziz. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, ko'chadagi, uyimizdagi, ustozlarimiz, yer yuzidagi inson aziz. Uni azizlashimiz kerak. Kim azizlaydi bir-birimiz o'zaro munosabatlarda? Eng asosiy sabablardan biri, mana odamlar rahmatli ustoz o'qituvchi bo'lganlar, adabiyot o'qituvchisi juda ko'pchilik taniydi. Hammaga, o'quvchilarga, mahallada yor birodorlarga, do'stlariga, hatto onamlarga bizaga azizim deb gapirardilar. Azizim ki, azizim darsing qildim, azizim o'qishing nechida, masalan menga. Yoki o'quvchilariga ham o'qituvchi bo'lganlar. Shuni o'quvchilari hammasi Toshkentda 24-chi maktabda ishlaganlar, keyin 22-chi maktabda ham oz fursat ishladi, baxtli vafot etganlar. Hali o'sha paytda bitirgan o'quvchilari eslashadi. Ofir akam hammamizni azizim dirdilar. Shu ko'rsatuvim chiqqandan boshlab ular xursand bo'lgan. Men endi ularni tanimayman, ularku meni tanib ustozimizning qizlari ekan deb menga minnatdorchilik bildirishgan. Otangiz ko'rmadilar ha? Otam bu ko'rsatuvni ko'rmaganlar. Otam o'tganlar ancha bo'l, yosh ketganlar. Shu otamga xotira bo'lsin deb azizim qo'yganmiz. Sabab Anvarjon, men oilada yolg'iz farzandman, bittaginaman. Hatto otam familiyalarini ham olib qola olmaganman. Familiyam o'zgarib, mana 40 yilga yaqinlashyapti. Usmonova bo'lganman. Afsuslanmayman, bu endi shart-sharoit, qonun-qoida, bo'ysinaman. Azimova edi familiyam. Otam Azimov G'ofirjon edilar. Siz bilan mana sizni familiyangiz menga juda ham iliq eshitiladi. Shu sabab familiyani ham olib qola olmaganimga otamga bir xotira bo'lsin, hech bo'lmasa deb azizimni ham ko'rsatib nomlaganman. Qarang, niyat yaxshi, ulug' bo'lgan ekanda otani doim eslatib tursin deb. Behisob shukr qilaman, biror marta biror bir mavzuim yo biror bir ko'targan mavzu ko'rsatuvim anaqa e'tirozga yoki taqiqlarga uchramagan. Behisob shukr qilaman, hammasi. Siz har bir tomoshabin bilan gaplashgandek bo'lardingiz-da, azizim deb. Va chiroyli mavzularni yoritardingiz. Afsuski, hozir televizionda shoular, haligi intrigali narsalar ko'payib ketgan, bu bizni xalqimizga xos emas deb o'ylayman. Men ham shunaqa deb o'ylayman. Biz hozir urush janjaldan biz narimiz-da. Beparda anaqalarga o'rgatishimiz kerak emas. Hamma narsanichi, masalan, 100 yil oldin, 200 yil oldin ham o'zbeklar hamma muammolarni yechimini topgan. Topishgan. Masalalar yechilgan. Yaxshiroq bilasizlar, mana lekin biz davrimizda ham shunaqa bo'lardi, hozir ham shunday xonadonimizda sekin qo'shni eshitmasin degan gaplar bo'lardi. Bu eshitmasin deganda or, uyat, nomus ham bor, undan tashqari bu targ'ibot. Masalan, bitta uyda bemalol, men ko'p aytaman, qo'shnilarimizdan bittasi qizlarini "Haloncha!" deb chaqirsa, qizlar ham "Ha!" deydi-da. Xunuk ko'rinadi. O'zbekona qanaqa oy qo'shib, xon qo'shib, chiroyli qilib yoki gulim, men o'zim shunaqa odatim bor. Gulim, asalim, onash qizim. Yaxshi-ku, to'g'rimi? Nimasi yomon? Shunda u ham ovozini shunga moslab gap. Bu umumiy tarbiya. Siz hayotda qanday bo'lsangiz, ekranda ham xuddi shundaysiz-da. Sizda yasama ovoz yo'q, soxtalik yo'q. Aytingchi, muvaffaqiyatingizni qancha foizini mana shu tabiiylik ta'minlab turadi? Buni ayta olmayman, san'atxon, to'g'risi o'zi asli shunaqaman. Qanaqa bo'lsam o'sha ajoyib aforizm bor-ku, asling kabi bo'l yoki ko'ringan kabi qol deydi. Aslingiz qanaqa bo'lsa, shunday ko'ringani ma'qul.
o'zini qiynab, zo'riqtirib, kimlanadir maqomida ko'rinish, kimlanadir obrazida ko'rinish, men buni eplolmayman ham, harakat ham qilmaganman. Samimiyat hammaga yoqadi deb o'ylayman. Mana sizlarni ko'rsatuvingizlar, sizlarni ijodingizlarda ham shuni sezaman. Bu qizil gap emas yoki bir ko'ngil uchun emas, haqiqat, chunki samimiyat bu ohangrabo. Samimiyat tortadi. Boricha gapirsangiz, boricha keyin baribir psixologiyada ham yuzingizni tushunarli qilib tursangiz, odamlar ko'proq e'tibor beradi. Anaqa murakkab bir o'ylantiradigan, boshqacha bir obrazda turadiganlardan hamma baribir masofa saqlaydi, qo'rqadi. A men xohlaganman hamma yaqinimda bo'lishini, hamma meni yaxshi qabul qilishini xohlaganman, mendagi o'ylashini xohlaganman. O'shaning uchun boricha gapirganman. Xatolarimiz juda ko'p bo'lgan, men tan olaman, bilaman, ba'zilarini bilmay ham qolganman, lekin endi beayb Parvardigor, samimiyat bari yaxshi deb o'ylayman. Ijodkorda umuman ko'ngil odamida, siz ham, biz ham hammamiz agar mana shu haligi mehr bo'lgan joyda, e'tibor bo'lgan joyda ba'zi o'zimizni ham, hatto salomatligimizni ham unutib, necha soat ishlashga ham tayyormiz. To'g'ri, haqiqat. Hech qachon jurnalist xalqi mukofot kutmaydi. Yo'q. Hech qachon ortiqcha gonorar so'ramaydi. Yo'q. Oylik, unga ozgina e'tibor, shart-sharoit, qo'llab-quvvatlash, qo'llab-quvvatlash bo'lsa bo'ldi. Bir safar shunday bo'lgan, u payt Assalom O'zbekiston ko'rsatuvida ishlardim. Men o'sha kastingdan 2004-yil tanlovdan o'tkazgan xalqimizni sevimli, sevimli ijodkori, suxandoni, proxodnoy deyishardi-yu, kiraverishdi, o'tishdi, yo'lakda turibdilar-da. U payt ular pensiyaga chiqqan vaqt edi, kirgizishmayapti. Toki kimdir chiqib, olib ketish kerak edi-yu. Yozasida. Bunaqa insonlarni ustoz keling deb aksincha biz e'zoz ko'rsatib kirgizishimiz kerak edi. Chunki ular 50 yildan ortiq vaqt davomida televideniyaga xizmat qilgan ijodkorlar. Shunday paytda ko'rib, nahotki shunday inson shuncha yil jonini jabborga berib shu joyda ishlaganu millionlarni ko'ngliga kirib borgan inson shu joyga kira olmasa deganman-da. Shunaqa tomonlari ham bor-da. To'g'ri. Ba'zida ko'ngil ranjiydi-da. To'g'ri. Anvarjon, bu haq gap. Bu nafaqat bizda televideniya ijodkorlarida, bu san'atda ham bor, bilasiz buni. Bu teatrda ham bor, kinoda ham bor. Faoliyat yuritmayotgan bo'lgan odamlar baribir qanaqadir e'tibordan chetda qolgandayroq bo'ladi. Lekin shularga nisbatan meni o'zim hozir shunaqa bir fikr jamlandi. Siz hali aytdingiz-ku, mana samimiy bo'lsangiz, odamlar sizga talpinadi. Siz bilan gaplashgisi keladi, o'zinikidek hol-ahvol so'rashadi, nimadir dardlarini aytib ketadi yo'l-yo'lakay. Mana shu necha yil xizmat qilib, televideniya orqalimi, kinodami, sahnadami, insonlar qalbiga o'rnashib oldimi? Yaqin insoniga aylandimi? Bo'ldi, u odam xafa bo'lmasa bo'ladi. Bu rasmiyatchilik nuqtai nazardan bo'ladigan hali qonun-qoidalar oldidagi biroz kutib qolishlar, boshqalar asli mehnatni samarasi bo'lgan xalqning mehr-muhabbati oldida u hech narsa emas, u bor. Sizni ko'rib qolsa, qayerda bo'lishdan qat'iy nazar, siz o'sha ya yaxshimisiz, tuzumsiz degani mukofot. Mukofot asli mehnatingiz hosili shu. Boridan xursand ham bo'laman, demak, o'sha kuyib pishganlari, montajlarda tunlar qolib ketardik, montaj u paytlar texnikalar boshqa edi. Qoyil oilangiz chidagan ekan. Haq gap, haq gap. Men har doim minnatdorman shu Umid Usmonova. Faqat shu Usmonova familiyamni olganimga mingdan bir rahmat deyman, chunki Usmonov janoblari menga sharoit qilib berganlar. Hammasini tushunganlar, to'g'ri. Lekin juda ham qattiq nazorat qilganlar. Ko'rsatuvlarim ko'rmaganlar, ko'rmasdilar, lekin bilardilar. Qayerga borishlaringiz? Hammasini bilardilar, hammasi. Ish grafikini bilardilar. O'zimdan kuzatilgan. Chunki mustaqillik bayramlari bo'lardi. Shunaqalarda ham biz ishlardik-ku, chiqardik syomkalarga. Bir martasida ko'rib qolganman. Kelib qarab ketayotgan ekanlar. Kim buni? Voy, nechta odam. Endi bu ham aslida tabiiy, norma. Bu menga yoqqan. Sizdan xursand bo'lasiz. Menga yoqqan, chunki ular birinchidan ishonch hosil qilyaptilar, ikkinchidan baribir to'g'ri. Siz e'tibordasiz. E'tiborli ekanman deb baribir. Qayerga ketsa ketdi, ishga deb ketdi-yu deb o'tirmaganlar. O'shaning uchun Usmonov janoblariga juda ham katta rahmat aytaman. E'tibor insonlardan qo'rqish kerak ekan. Voqe'i insonlardan qo'rqish. Lekin hamma narsada naqlali yaqinda ham bir loyihadagi chaqirishuvdi kanallardan biri. Boruvdim, lekin so'rab boruvdim. Efirni birinchisini ko'rdilar-da, yo'q dedilar. Bu sizniki emas dedilar.
bu yoqqa bormayman boshqa dedilar, ishlamayman dedilar. Bitta taqiq shu yerda bo'ldi. Bitta taqiq shu yerda bo'ldi. Boshqa hech narsada taqiq u bo'lmaydi, lekin bitta shart qo'yganlar. Endi o'zingizlar bilasizlar, televizion ishlasizlar, har xil gaplar bo'ladi, gap so'zlar. Agar biron joydan Umida Usmonova kimdandir, nimanidir evaziga ko'rsatuv tayyorlabdi degan gap eshitsam, siz bir kun ham ishlamaysiz. Ular qaysi sohada ishladilar? Harbiylar. Ishonchim. Muhit jiddiy, joyida, rasmiy, agar rasmiy emas, shunaqa tartibli, tartibli bo'lishini yoqtiradilar. Shunga e'tibor qilamiz, harakat qilamiz. Endi bu harbiylarga xos narsa bu. Bugun bizning to'yimiz bo'lgan kun. Ketmayman. Ancha bo'ldi, ancha bo'ldi. Xudoyim, qaniga brilliant to'y degan necha yilga aytiladi? O'yin, bilmadim endi. Oltin to'y 50 yilligini bilaman. Unga hali bor azgina. 50 yillik o'sha oltin to'yda ham, brilliant to'yda ham tabriklash bizga ham nasib qilsin. Baxt qo'rg'oningizga ko'stay. Ilohim, ilohim, rahmat. Endi boya sizni chaqirayotgan vaqtimizda Chorlovda haligi taniqli jurnalist, teleboshlovchi va psixolog deb e'tirof etdik. Adashmasam bu sohaga kirganingizga bir 10 yillar bo'ldi chamasi. 10 yildan oshdi. 10 yildan oshdi. 10 yildan oshdi. Psixologiyani jurnalistika bilan birga nima sizni Ozarobodik tortdi o'zingiz? Hozir aytsam, hamma jurnalist psixolog bo'lgisi kelib qoladi. Biz ham yarim psixologmiz aslida. Albatta, albatta yarim emas, endi yarimdan ko'proq psixologsiz. Aslida qarang, qobiliyatga yarasha berar ekan-da, tabiat sizni qobiliyatingizga yarasha kasb bor, yo'nalish berar ekan. Mana shu azizim ko'rsatuvi boshida boshlagan bo'lsam, boshidan boshlab psixologlar taklif qilganman. Mavluda Qoplonova, umrlari uzoq bo'lsin, birinchi ustozim. Ular har doim mavzularni ochishda, inson xarakterini, psixologiyasini ochishda ular menga yordam bergan. Birinchi qiziqishim o'shanda paydo bo'lgan, lekin asli o'ylasam, meni otam rahmatli G'ofurjon Azimov adabiyot o'qituvchisi bo'lganlar, esimda bor, kartochkalar yozardilar adabiyotdagi darslarda. Masalan, mana Anvar obrazi Mehrobdan chayon, shu yerda o'quvchilarga kartochka savollar yozardilar-da, agar Rano xabar yo'llamaganda Anvar qochishga rozi bo'larmidi? Masalan, ko'ryapsizmi? Xarakteri ochishga yordam beradigan savollar bu psixikasini, psixologiyasini, fe'l-atvorini ochishga. Asli o'ylasam, otam birinchi ustozim bo'lgan ekanlar-da, ham psixologiyada. Psixologiya zarurat sezildi va imkon bo'lganida o'qib oldim. Albatta, diplomli psixologman. Endi ancha gaplashdik-da. Bu ishni aytdim, sizlar bilmadingmi? Ayollar men ochiq odamman. Aytdingizki, samimiy bo'linglar deb. Samimiy, qornim ochdi demoqchiman. Umidjonga nima pishirib berasiz deman? Yo'q, yo'q. Shunaqa do'stimizning taomini pishirib tayyor qilib qo'yganlar. Tayyor-a? Tayyor. Kidlari kelyapti-da odamga. Birgalikda hozir oshxonaga o'tsa. Voy, rahmat. Yaxshi mehmon osh ustiga deydi. Voy, rahmat. Mehmon ham qilasizlarmi? Albatta. Rahmat, rahmat. Yo'l olamiz oshxonaga. Endi oshxonaga yo'l olamiz. Biz faizli oshxonamizda. Ana shu yer bizning oshxonamiz. Juda ham chiroyli ekan. Menda ham yoqdi menga. 3 mahal shu yerda to'yib ovqatlanyapmiz. Ha, qanday. Bunga qo'li shirin Abdusobit Teshaboyev bizga tansiq taomlarni tayyorlab berib, qarang. Yaxshi. Sizni duoingizga olishga tayyor turibdilar. Chiroyli yigit ekanlar. Mehnatlari ham, ijodlari ham. Bu aytganim to'g'ri ekan, mahalladagi ayollar so'rayapti, uylanganmi yo'qmi, nabiramiz bor deb. Ha, albatta. Ana, ana. Albatta. Qani Umid opa, endi tanovul qilasiz. Keyin baho beramiz. Juda mehmon bo'laman deb o'ylamadim, lekin bu ham himmatingiz, bu ham nasiba. Nasiba, ha, yaxshi ko'rganlar. To'ppa to'g'ri. Qani olingchi? Bismillahirrahmanirrahim. Qo'zi qorinlarni yaxshi ko'raman. Qo'zi qorin. Yoqadimi sizga? Menga ham juda yoqadi, foydali. Mana shu tovuqni. Chiroyliligini qarang. Tovuqni parchalab tashlang, maydalab. Tovuqdan ham oling opa. Xo'p, xo'p, rahmat. Issig'ida baho beramiz. Bismillahirrahmanirrahim. Qaymoqli, mazali. Qaymoqdan boshqa yana qo'y mazalari bor. Gap bo'lishi mumkin emas. Ofarin, barakalla. Umid opa, sizga ham tashakkur ustoz. Ko'rib xursand bo'ldik. Taklifimizni yo'q demasdan, rad etmasdan kelib mana ham kerakli, ham mazmunli, ham samimiy suhbat qurdik. Umid qilamanki, siz ham bundan xursandsiz.
Xursandman, haqiqatda xursandman. Yaxshi-yaxshi loyihalarni hali ko'rish niyatidamiz. Rahmat. Inshaalloh, esingizda bo'lsa, omonmisiz azizim deb boshlardik. Omon bo'ling azizim deb xayrlashardim. Ruxsat bersanglar endi men ham ishlarimga borsam, rejadagi ishlar kutib turibdi. Omon bo'ling azizim. Rahmat. Sog' bo'linglar. Boshimiz ko'p ketdi, rahmat.